Davom etamiz. Ma'lumki, qonunchiligimizda xizmat vazifasini bajarayotgan huquq-tartibot organlari xodimlarini kamsitish, sog'lig'iga shikast yetkazish, qonuniy talablariga bo'ysunmaslik va faol qarshilik ko'rsatganlik uchun qat'iy ma'muriy va jinoiy javobgarlik choralari belgilangan. Jinoyat ishlari bo'yicha Do'stlik tuman sudida 1993-yilda Jizzax viloyatining Mirzacho'l tumanida tug'ilgan shaxsga nisbatan jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Gap shundaki, u o'zi boshqaruvida bo'lgan avtomashinasida harakatlanib, yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy talablariga bo'ysunmasdan unga faol qarshilik ko'rsatgan va tan jarohati yetkazib, voqea joyidan yashiringan. Muxbirimiz mazkur sud jarayonlari, sud hukmi haqida so'z yuritadi. 1993-yilda Jizzax viloyati Mirzacho'l tumanida tug'ilgan shaxs o'zi boshqaruvida bo'lgan avtomashinasida harakatlanib kelib, Do'stlik tuman yo'l harakati xavfsizligi bo'limi inspektori Alimovning qonuniy talablariga bo'ysunmasidan unga faol qarshilik ko'rsatib, uning chap quloq old sohasiga avtomashinaning rul qismiga tegishli bo'lgan temir jism bilan urib, unga tan jarohati yetkazib, voqea joyidan yashiringan. Uning jinoyat harakatlarining oldini olish maqsadida borgan Mirzacho'l hamda Do'stlik tuman ichki ishlar bo'limi xodimlarini yashash xonadonidan olib chiqqan oshxona pichog'i bilan o'z xizmat yoki fuqarolik burchini bajarayotgan ichki ishlar bo'limi xodimlarining o'ldirish yoki zo'rlik ishlatish bilan qo'rqitib, ularga faol qarshilik ko'rsatib, Do'stlik tuman ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi bo'limi boshlig'i Anorboyevni urib tan jarohati yetkazadi. Sud jinoyat ishida to'plangan dalillarni birma-bir tekshirib, sudlanuvchi va guvohlarning ko'rsatuvlarini eshitib, taraflarning muzokara so'zlarini tinglab, ularni tahlil qildi va sudlanuvchining so'nggi so'zini tingladi. Jinoyat ishlari bo'yicha Do'stlik tuman sudining hukmiga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 219-moddasining 2-qismi, 140-moddasi 3-qismining A bandi va 112-moddasining 3-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybdor deb topilib, Jinoyat kodeksining 59-moddasi tartibida unga uzil-kesil 3 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Surishtiruv harakatlari olib borish natijasida uning xonadoniga borilib, tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirish chog'ida o'z xizmat burchini bajarayotgan xodimlarga faol qarshilik ko'rsatib, hamda sovuq qurol hisoblangan pichoq bilan hamla qilib, inspektorlarga nisbatan sog'lig'ini buzilishga olib kelmagan tarzda yengil tan jarohati yetkazganlikda ayblangan. Sud majlisi davomida jabrlanuvchi guvohlarning ko'rsatuvlari hamda ish materiallari to'plangan hujjatlarga asosan o'z isbotini to'liq topgan deb hisoblab, unga nisbatan ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq jazo tayinlash lozim degan xulosaga kelindi. O'ylamay qilingan har qanday xatti-harakat kishini ana shunday jazoga mahkum etishi tayin. Shunday ekan, har qanday qiyin vaziyatda ham inson o'zligini yo'qotmaslikka harakat qilishi darkor. Aks holda panjara ortidan joy olishi turgan gap.